8 avgust kuni Bo'stonliq tumanidagi Chorvoq turistik rekreatsion zonasi hududidagi davlat aktivlari yer uchastkalari hamda xususiylashtirilgan obyektlarga ommaviy axborot vositalari uchun press-tur tashkil etildi. Lavha davomida batafsil. Toshkent viloyatining turistik salohiyatini yanada oshirish, hududdagi turistik majmualar va obyektlar bilan tanishtirish, shuning barobarida ularning kelajakdagi rivojlanish yo'nalishlarini keng jamoatchilikka taqdim etish maqsadida tashkil etilgan mazkur press-turga rieltorlar ham taklif etildi. Ishtirokchilar davlat aktivlari, yer uchastkalari va xususiylashtirilgan obyektlarni ko'zdan kechirdilar. Ularga manzildagi turistik majmualar, dam olish maskanlari hamda yer uchastkalari bo'yicha amalga oshirilgan ishlar, shu bilan birgalikda kelgusida ko'zda tutilayotgan istiqbolli rejalar bo'yicha batafsil ma'lumot berildi. Judayam toza, judayam xushmanzara joylar. Siz ko'rib turgan ushbu Ugam turistik majmuasi O'zbekistondagi eng yirik loyihalardan biri bo'lib, ushbu loyiha asosida 18 ta blokda ko'p qavatli binolar barpo etilmoqda. Ishtirokchilarning ilk manzili Ugam turistik majmuasi bo'ldi. Mazkur loyiha O'zbekistondagi noyob turistik tashabbuslardan biri bo'lib, bu yerda 18 ta ko'p qavatli blokdan iborat binolar barpo etilmoqda. Ushbu yirik turistik majmua loyihasi doirasida 830 ta 1, 2 va 3 xonali apartament, bolalar bog'chasi, 400 o'rinli restoran, 100 o'rinli fitness va spa majmuasi hamda 500 ta avtomobil uchun avtoturargoh qurilishi ko'zda tutilgan. Apartamentlar ayni vaqtda qurish jarayonida. Shu bois e-auktion.uz platformasi orqali investitsion shartnoma tuzish huquqi bilan sotuvga qo'yiladi. Shuningdek, muddatli to'lovlar orqali xarid qilish imkoniyati yaratilgan bo'lib, xaridor dam olish maskanidan o'zi uchun ham joy sotib olishi yoki undan ijara orqali qo'shimcha daromad manbaini yaratishi mumkin. Biz hozir Bo'stonliq tumanining Xumson MFI hududida turibmiz. Ko'rib turganimiz bu tomonda Ugam daryosi. Ugam daryosi, bilasizlar, Qozog'iston Respublikasidan keladi. Uzunligi 68,5 km, shundan 13 km O'zbekiston hududidan o'tadi. Bu daryo doimiy suv bilan ta'minlanganlik darajasi yaxshi. Sababi, bilasizlar, baland tog'lardan shakllanib keladi. Shuning uchun bejizga bu yer tanlanmagan. Ko'rib turgan loyihamiz bu yerda qurilayotgan uylarimizning soni 17 tani tashkil qiladi. Bundan tashqari bu yerda 8 ta shalelar barpo qilinadi. Umumiy ovqatlanish joylari bo'ladi. Bolalar maydonchasi bo'ladi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'ladi. Bundan tashqari daryoning ustida 2 ta ko'prik barpo etilyapti. Eng quvonarlisi bu hududda boshqaruv kompaniyasi tashkil qilinadi. Boshqaruv kompaniyasining asosiy vazifasi mana shu hududdagi obodonlashtirish ishlari, umuman olganda mana shu yerda yashovchilarga qulaylik yaratish, saqlash, ularga xizmat ko'rsatish, bundan tashqari bo'sh turgan paytlarda apartamentlar ularga shartnoma asosida ijaraga berish xizmati bilan ham shug'ullanadi. Loyiha xudo xolasa sentyabr oyining oxiriga yakunlash rejalashtirilgan. Loyihaning umumiy qiymati 75 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Buni loyiha amalga oshirilishi natijasida 30 ta ish o'rni yaratish ko'zda tutilgan. O'ziga xos zamonaviy infratuzilmasiga ega mazkur turistik majmua ta'mirlangan va tayyor holatda sotiladi va ularni boshqaruv kompaniyalari orqali ham ijaraga berish imkoni mavjud. Bu yerdagi elektr ta'minoti yangi qurilayotgan GES orqali amalga oshirilib, isitish tizimi suyultirilgan gaz tizimida ishlaydi. Bu esa majmuani ekologik toza va barqaror turistik obyekt sifatida tavsiflaydi. 75 million AQSh dollari hozir davlat mablag'lari hisobidan moliyalashtirilyapti. Xudo xolasa obyektlar bitqazilib, foydalanishga topshirilgandan keyin hozir auksion savdolar orqali realizatsiya qilish rejalashtirilgan. Kommunikatsiya bu yerda suv bor, suvni tozalab turib, ichimlik holatiga keltirib, suv beriladi. Elektr bo'yicha bu yerda hozir xabaringlar bor, Ugam GES qurilyapti. 3 ta qismdan iborat kaskad shaklida bo'ladi. Tok bo'yicha ham muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Isitish ham hammasi elektr tokida bo'ladi. Demak, biz Xumson sanatoriyasi mamlakatimiz poytaxti go'zal megapolis Toshkent shahridan 80-90 km shimoli-sharqda. Dengiz sathidan 900 metr balandlikda. Umumiy territoriyasi 14,5 gektar. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Xumson qishlog'ining hududiga joylashganligi uchun aynan sanatoriyamiz o'sha Xumson degan nom berilgan. Xumson sanatoriyasi iqlimga moslashtirilgan, asab, yurak, qon tomir kasalliklari, yuqori nafas yo'l kasalliklari, harakat tayanch organlarini davolaydigan sanatoriya.
Sanatoriyamiz havosi so'lim, tabiati go'zal bo'lgani uchun ham mana shu iqlimga moslashtirib davolashda dam oluvchilarimizga, davolanuvchilarimizga eng asosiy omil bu Xumsonning iqlimi, havosi hisoblanadi. Xumson sanatoriyasi muhtaram prezidentimizning joriy yil 19 apreldagi FQ162 sonli qaroriga asosan xususiylashtirilishi belgilangan. Hozirgi kunda ushbu davlat ulushini xususiylashtirish bo'yicha konsultant jalb qilish bo'yicha e'lon berilgan. Ushbu e'lon mazkur e'lon tugagandan keyin konsultantlar tanlovi olingandan keyin konsultantni tavsiyasiga asosan ushbu sanatoriyamizni xususiylashtirish bo'yicha keyingi bosqichi boshlanishi belgilangan. Ommaviy savdo orqali saytimizni ko'rsalaringiz ham e'lon berilgan. Xohlovchi konsultantlar o'zlarini takliflari bilan e'longa nima topshirishi mumkin, hujjatlarini topshirishi mumkin. Ommaviy savdo orqali xususiylashtiriladi. Ishtirokchilar shuningdek Xumson dam olish maskani bilan ham tanishdilar. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi vakillari mazkur maskanni ham ommaviy savdoga qo'yish rejalashtirilayotganini ma'lum qildilar. Qayd etilishicha, Chorvoq oromgohi dam olish maskani ham savdoga chiqarilgan bo'lib, ayni damda VIP Logistics mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasi tomonidan 208 milliard so'm xarid to'lovlarini amalga oshirish taklifi bilan xarid qilingan. Bu obyektlar nafaqat mahalliy aholi, balki chet ellik turistlar uchun ham jozibador dam olish va investitsiya manzillari sifatida xizmat qilishi kutilmoqda. Hozir biz Chorvoq oromgohida joylashganmiz. Bu obyektimiz biz 2022 yilda e-auksion platformasiga, auksionga chiqarilganda biz g'olib deb topilib, qo'lga kiritganmiz. 2022 yilda bu obyektni xususiylashtirishga dogor shartnoma imzolaganmiz Davlat aktivlarini boshqarish agentligi bilan va shu kungacha bu obyektni eski holatidan shu hozirgi holatigacha kelishiga hissamizni qo'shib kelyapmiz. Inshaalloh bu qilingan ishlar hammasi boshlang'ich etapdagi ishlar. Hozirgi kungacha biz tomonidan 126 milliard so'm investitsiya kiritildi va bu bizani mo'ljalimizni birinchi bosqichi bo'lyapti. Kelajakda xudo xolisa bu yerni yana rivojlantirish anaqalar planlarimiz bor. Xudo xolisa bularni ham shaffoflik bo'ldi. Auksionda lotni e'lon qilishdi. E'lon qilishgandan keyin biz o'zimizni nomzodimizni va bizam bilan birga yana boshqa bir tashkilot o'zining nomzodini qo'ydi. Auksionda har bir taraf o'zini taklifini kiritish bilan ovoz berildi va natijalarni уже kim yaxshiroq taklif berganiga asoslanib e'lon qilishdi g'oliblikdan. Investitsiya jalb qildi deysiz, qaysi davlatlardan ko'proq investitsiya jalb qilindi? Xo'p, bizda qarang, mana mana shu yilning boshida Avstriyadan investor jalb qildik. Mana shu yilning boshida jalb qilganimizda shu yilning o'zida 26 milliard investitsiya bilan kirdi u investorimiz. Xususiylashtirilgandan keyin 3 binoimiz bor, ya'ni mehmonxona binosi, u butunlay restavratsiya qilindi. Ya'ni rekonstruksiya qilindi, ya'ni nomerlar eski holatidan yangi holatiga ta'mirlandi, hammasi boshidan obdon qilindi va e'tibor bergan bo'lsangiz, bizda sportivni ozdiravitelniy kompleksimiz bor, ya'ni qishki basseynimiz. U ham batamom remontdan chiqdi. Undan tashqari, tashqarida infrastrukturalar tuzatildi, ya'ni territoriyamiz asfalt bilan yotqizildi va qolgan joylarga burushatkalarni yangilanib, plyajlarni eng asosiy qilgan bu yerda ishimiz shuki, plyajga biz oq qum olib kelib, chet eldagi sharoitni bu yerda yaratdik va dam oluvchilarga qulayliklarni yaxshiladik. Adashmayotgan bo'lsam, ma'lumotlarga qaraganda 100 mingdan ortiq odam bu yerda tashrif buyurdi, ya'ni ko'paydi. Bizda mavsum iyun oyidan avgust oyigacha davom etadi.
Press-tur davomida ishtirokchilar shuningdek Chorvoq suv ombori yaqinidagi 45 ta yer uchastkalari joylashgan yer maydonlariga tashrif buyurdilar. Maydondagi yer uchastkalari hozirgi kunda e-auktson.uz elektron savdo platformasi orqali ijara huquqi asosida savdoga chiqarilgan bo'lib, yer uchastkalari 20 sotixdan 6.7 gektargacha bo'lgan lotlardan iborat. Kelgusida ularda mehmonxonalar, sport sog'lomlashtirish inshootlari, savdo va xizmat ko'rsatish majmualari qurish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Ayni paytda biz Bo'stonliq tumanining Novobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidamiz. Mamlakatimizda so'nggi yillarda yaratilayotgan imkoniyatlar natijasida tadbirkorlarga, jumladan mahalliy investorlarga, xorijiy investorlarga keng imkoniyatlar berilmoqda. Misol tariqasida mana yer uchastkalarini elektron onlayn auksion savdolari orqali realizatsiya qilishini aytishimiz mumkin. Birgina misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Chorvoq turistik rekreatsion zonasi direksiyasi tomonidan 1 yildan oshiq vaqt davomida 42 ta yer uchastkasi auksion savdolarida realizatsiya qilindi. Buning natijasida 48 million AQSh dollaridan oshiqroq investitsiya kiritilyapti bu yerga va 1100 dan oshiq yangi ish o'rinlari yaratilyapti. Bundan tashqari, mana shu yerlarda zamonaviy turizm obyektlari, mehmonxona, shale tipidagi uylar, bungalo, piknik zonalar, dor yo'li, sog'lomlashtirish markazlari barpo etiladi. Va mana shu ishlarni davom qildirish maqsadida bugungi kunda auksionga biz 42 ta yer uchastkasini chiqarganmiz. Aynan mana shu turgan hududimizda orqa tarafimizda yer uchastkalari auksion savdolariga chiqarilgan. Bu yerda ham yo'l yuzida joylashganligi uchun bu hududda zamonaviy Yevropa uslubidagi restoran, maishiy savdo xizmat ko'rsatish obyektlari, sartaroshxona, dor yo'li, sog'lomlashtirish markazlari va boshqa turizm obyektlarini barpo etish rejalashtirilgan. Har bir lot bo'yicha investitsiya majburiyatlari, uni qancha muddatda amalga oshirish kerak, nechta ish o'rni yaratish kerak, har biriga alohida ko'rsatilgan. Buni bevosita saytda ko'rishinglar mumkin. Bundan tashqari, turistik zona bilamizki, maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risida qonunga asosan bir qator imtiyozlarga ega. Ya'ni qonunning 29-moddasiga asosan turistik zonadan yer olgan investor turistik zona ishtirokchisi maqomini oladi. Ishtirokchilarga qonunchilikda belgilangan tartibda mol-mulk solig'idan, yer solig'idan, suvdan foydalanganlik uchun solig'idan va kiritgan investitsiya miqdoriga qarab foyda solig'idan 3 yildan 10 yil muddatgacha ozod qilinadi. Shunaqa yengilliklari bor. Bundan tashqari, auksionda g'olib bo'lgandan keyin lot to'lovlarini 24 oygacha bo'lib to'lashga imtiyoz beriladi. Biz direksiya boya ta'kidlab o'tganimdek, investor bilan davlat o'rtasida ko'prik vazifasini o'taymiz. To u yerni sotib olgandan boshlab investitsiya loyihasini amalga oshirgungacha bo'lgan jarayonda biz bevosita unga himoyachi bo'lib, loyihasini amalga oshirishga ko'makchi bo'lamiz. Qanday muammosi bo'lsa, to'liq yordam berishga tayyormiz. Shulardan kelib chiqqan holda biz investorlarni, mahalliy hamda xorijiy investorlarni hamkorlikka chorlaymiz. Aytish joizki, bu investorlar uchun juda qulay taklif bo'lib, kelgusida mazkur xushhavo va xushmanzara joydagi yirik biznes loyihalarining egasi bo'lishlariga hissa qo'shadi. Ijara muddatini oldin investitsiya majburiyati bor. Har bitta lotdan o'zida ishtirokchilar lot ma'lumotlariga kirganda, e-auksion elektron savdo platformasiga kirganda, hamma lotlarni o'zini ma'lumotnomasida qancha muddat investitsiya majburiyati kiritishi va investitsiya miqdori ko'rsatilgan. Investitsiya majburiyatini bajargandan so'ng direksiya bilan o'zi ijara muddatini kelishib olishadi. Hozirgi kunda yerlarni savdoda yutib olgan g'oliblar, auksion g'oliblari agar O'zbekiston fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, 9 yilgacha ijara muddatiga ola oladi. Agar chet el fuqarolari yoki chet el qo'shma korxonasi yutib oladigan bo'lsa, u 25 yilgacha muddatga ijara qila oladi. Keyinchalik bo'lsa, uzaytirishlarni direksiya bilan kelishgan holda uzaytirish imkoniyati bor. O'rtacha har bitta yerimiz uchun bir sotixiga olganda 11 million so'mdan to'g'ri keladi. 11 million so'm va albatta investitsiya majburiyati ko'zda tutilgan. Uni qanaqaligini, muddatlarini e-auksion elektron savdo platformasidan ko'rib, tanishib olsa bo'ladi. Press-tur yakunida ommaviy axborot vositalari xodimlari va jamoatchilik vakillari tanishtirilgan obyektlarning turistik rivojlanish imkoniyatlari va investitsiyaviy jozibadorligi yuzasidan shu tariqa batafsil ma'lumot oldilar. Shoshiling, omadli biznes uchun bu eng qulay sharoit. Qo'shimcha ma'lumot uchun elektron onlayn auksionlarni tashkil etish aksiyadorlik jamiyati marketing va jamoatchilik bilan aloqalar bo'limiga quyidagi telefon raqamlar orqali murojaat qilishingiz mumkin. Shoshiling, bu omadli biznes uchun eng qulay sharoit.